Mana yoshlarimiz, maktab o'quvchilari. 8-sinf o'quvchisi homilador. Kimdan? Erga berdimi uni otasi? Halol eridan bo'ldimi homilador? Kimdan bo'ldi? Bir zinokordan bo'ldi, bir iflosdan bo'ldi. Nomusini topshirib, ishonib buni yolg'onga. Bunaqalar kammi? Maktab o'quvchilari bugun lirika haligi tabletka qabul qilyapti. Sigaret chekyapti, nosvoy chekyapti. Ko'cha-ko'yda birodan hayqayotgani yo'q. Qiz bilan yigit chiqib olgan dommorasi quchoqlashib bir-birimdan xuddi eri-xotinda, "Ey, nima qilyapsan sen badbasi?" Yana nima deydi? Bizaga harflar aql o'rgatadigan bo'ldimi deb ketyapti. "Ey, to'xta" dedim. "Sen nomusingni saqla, sen birovni qizisan, birovni egasisan, hali ertaga halol ering chiqadi. Sen bu birovni qizi, ertaga sening shu yo'lga tushmasligi uchun sen bundan saqlanishing kerak" deb aql o'rgatgan menmi harf? Yo nomusingni oyoq osti qiladigan senmi harf? Kim o'zi bitta harf? Oldin ajratmaylik. Harf kimligini. Nimaga? Chunki 40 yil navoriyog'ida avval otalar, "Ey, seni qara shoshmay turman, dadayni ko'ray" derdi. Har qanday odamga nasihat qilardi, nasihati o'tardi. Menga nima, menga nima bilan shu ahvolga olib keldik avlodni birodarlar. Endi ularni tuzatish yo'li nima? Qana qilib tuzatamiz? Qani bog'chadan, maktabdan qana qilib tuzatasiz? Qana qilib? Bitta yo'l. Ularni g'oyibga iymon keltirish kerak. G'oyib Allohga ishonsin, oxiratga ishonsin, o'lgandan keyin qayta tirilishlikka ishonsin, qiyomatga ishonsin. Butun 124 ming payg'ambar mana shu 3ta narsaga da'vat qilgan. Allohni borligiga, o'lgandan keyin qayta tirilishlikka, qiyomatda haqligiga. Hali oramizda qancha odamlar bor ishonmaydigan, oxiratga ishonmaydigan. Qani kim ko'ribdi deydiganlari qancha? Men milliontasini ko'rdim bular. Kap katta odam. Xuddi ko'rib kelganday gapirdiz-a deb qo'yadi. To'g'ri, mana bu ko'zlarim ko'rmadi, lekin Xudo meni qalb ko'zim bilan ko'rsatib qo'ydi oxiratni. Qalb ko'zim bilan ko'rayotgan insonlar mana ibodatini qilib yuribdi. To'g'ri yurib, to'g'ri yashayapti. Qalb ko'zi ochiq bularni. Sani bu ko'zingni ko'rganing bilan nima foydang bor? Qalb ko'zing ko'r bo'lsa, nima foydasi bor sani? Oxiratni ko'rmaganingdan keyin. Taqvodorlik sifatini uyg'otish kerak yoshligidan. Xudodan qo'rqqin bolam, Xudo bor, Xudo ko'rib turibdi. Men seni qayerda yurganligini bilmasligim mumkin, nima qilayotganingni bilmasligim, lekin Xudo yoshligidan. Hali kuni bir jurnalist qizni bir 5 yashar bola qopga qamab qo'ydi. Ko'rgan bo'lsanglar, otasiga ming rahmat shuni. Qopga qamab qo'ydi jurnalistni. Lom mim deyolgani yo'q. Og'zini ochirgani yo'q 5 yashar bola. Otasiga ming rahmat shu bolani. O'qitsa bo'ladi, tushuntirsa bo'ladi, oldizga olib olib, chunki bobolarimiz o'qitardi. "Bolam, musulmonmisan?" "Ha, musulmonman." Yo, bunda javob bermaydi. "Alhamdulillah musulmonman." deng. "Alhamdulillah musulmonman." "Sen musulmon bo'lsang, musulmonchiligingga gumonim bor. Sizni gumoningiz bo'lsa, meni guvohim bor. Guvohing qaysi, bolam?" "La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh." Yag'i ketardi, hammasini so'ralardi. Miyaga quyib tashlagan. Nega bugun bobolar nard o'ynab o'tiribdi ko'chada? Navoralar olimmi, qorimmi yo navoralar? Mana shu Abdullo farzandlari Qur'on xatm qildi, Alloh rozi bo'lsa, mana shu xonadonga tegishli. Qisin, o'qisin ertaga bular. O'qitish kerak. Kecha bir xonadonda bo'ldik, Misrdan farzandlari qori bo'lib kelibdi, ihson qildi, Alloh rozi. Yosh ballar Qur'oni Karimni yod olib, ijoz olib, ruxsat olib ustozlardan qori bo'lib kelibdi. Aqlilik bizlar ham. Ana yerga o'tirib olib, nardani so'rib, boshqa qilib video ko'rib, haligi serial ko'rib o'tirmasdan. Bir yigit keldi. "Halon kuni ihson qilmoqchi edim, qachonga vaqtingiz bo'ladi?" "Aman ertam bilan 8 larga qilsang, vaqtim bor ekansam, 11 larga qilsak bo'lmaydimi?" "Nega seni 11 ga? Men vaqtim yetib turibman senga ham. Hali mahallani chollari 11 ga qilsang yaxshi bo'lar edi, maslahat berdi, shuni aytayapman. Hali narda o'ynab o'tirgan chollarmi deyapman?" "Ha" dedi. "Ularga teshib chiqmaydi-da 11 da issiqqina osh. Nardani o'ynaydi-o'ynaydi-da 11 da osh bersangiz teshib chiqmaydi, har xil mazza qilib yoradi. Mayli oshga kirib 11 da peshin hali yeb peshinga borsa mayli, Xudo o'rganlar. Yana chiqib oladi, yana o'sha narda tiqir tiqir. Nima ularga davlatdan bir kubik beryaptimi yo priz beryaptimi, qanaqa sovg'a bormi, nima o'zi? O'zi ahvol, bir ahvol oila parokanda bo'lgan. Kelin allaqachon ketib bo'lgan, qiz allaqachon qaytib kelgan. O'g'il narkoman, o'g'il ichadi. Kim uni qutqaradi qani birodar? Sanga yuklagan-ku oilangni qutqar deyapti Xudoy taolo. Qu anfusakum alaykum. Birodarlar, uyg'onish kerak. Uyg'onaylik. Tavbaga shoshilaylik. Tavbaga